Stabilizatorlarimizga servislarimiz bor. Mana, biz katta stabilizatorni hozir akam четко remont qilib, tuzatib beryaptilar. Hech xavotir olmanglar, stabilizator mabodo nimadir bo'lib qolsa ham, uni arzimagan narsalar bilan tuzatib, yana o'z joyiga qo'yib beramiz. Mana, stabilizatorlarimiz ko'p, bemalol aloqaga chiqinglar. Hozir ham bitta доставка qilib beramiz, bolalar tekshiryapti. Mana, stabilizatorimiz bu 90dan ko'tariladigan stabilizatorimiz, 10 kilovatli. Hozir tekshirib, mijozimizga ko'rsatib beramiz, yoqib ko'rsatamiz. Buni hozir testerda hamma mahsulotlarimizda bor, bemalol aloqaga chiqinglar. Stabilizator 3000 talik, 5000 talik, har xili bor, 7,5. Mana, 168 tushyapti, 148, 135, 120, 90gacha tushadimi? Hozir 90gacha tushadi. Mana, tokiyda 90dan, 98, 93. Ha. Bo'ldi, hozir tekshirib, bitta mijozimizga ko'rsatib chiqarib beramiz. Kimga shunaqa stabilizator kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqinglar, доставка ham qilib beramiz.